Sababi PUBG, ya'ni uni xotirasida, ya'ni u har bir joyida uni xotirasi manga kelaveradi. Birga o'ynaganlarimiz, birga PUBG o'rgatgan joylari, birga o'ynagan narsalari, hammasini shu o'rgatganda har bir joyidan keladi borib xotiram. Xuddiki yonida u yurgandek. Yanımdan uzaklara ketishingni xohlamadim. Shunaqa. Men bilan bo'lishni balkim o'zing xohlamading. Qo'limdagi Yo, uydagilarga beraman deyotganim yo'q. Ha, yoshimdan bilishmayman. Qo'limdan kelmaydi u narsani man hech so'ramadim. Yanımdan uzoqlarga ketishingni man xohlamadim. Men bilan bo'lishni balkim o'zing xohlamading. Qo'limdagi gullar sana sovg'a qaramading sen.